Suvenir qilib, joynamoz, витринный холодильник shaxsan mandan sizlarga esdalik bo'lib qolishini xohlayapman, o'rtoqlar. Yagona sharti Sharabara profilimizga obuna bo'lib qo'ygan bo'lishinglar kerak bo'ldi. Sharabara aytib keldik eshigingizga. O'zi o'rgatgan bo'lsa ham o'zini ayab o'tirmaymiz lekin. Ketdik, yuringlar. O'rtoqlar, hech narsa o'yin yo'q. Mana haqiqiy savdo bo'ladi hozir. Eplolsangiz olib ketasiz, eplolmasangiz bermayman. Mikrovolnovka ishlaydi. Bu nechi pul? 10 ming. Baraka. Turkiyani olgan edim men buni. 5000. Bo'ladi, xo'p. Antiradar 15 ming. 200 ming. 100 ming. O'zi nechi pul turadi bu? Yo'q, qimmat bu. Nechi pul beraman dedingiz? 100 ming. Ha, bo'pti. Oling. Buni Michelin baloni. Mana bu sip свежий bo'lib turibdi mana. Mana. 21 razmerda Michelin Pilot Sport. To'rttalasiga nechi pul berasiz? 300 ming. Общий hammasiga 600 ming so'm berasiz. Bo'pti. Aytganingizni qilamiz. 400 ming. Oxirgi gapim 500 ming bo'ladimi? Baraka, bo'pti. Lekin ogohlantirib qo'y, ikkitasi yirtilgan. Ishlatsa bo'ladimi yo'qmi bilmayman. Diska ham ozgina uringan. Va i3 ga yangi diska taqqan paytimda buni shunday yechib qo'yganman. Yep yangi turibdi. Faqat bittasini balon almashgan. Bittasiga balon taqib olish kerak. Разноширокий ekan. Hech bo'lmasa mana shu 400 ming bo'ldi. Siz 400 mingdan boshdan bilasizmi? Qo'qonlikman, nomerimiz 40 ta. Qo'shing, qo'shing. Ya bu yep yangi bu. Ha, bu ikkita oldiga 400 ming, ikkita orqasiga ham 400 ming, 800 ming. Baraka. Baraka, qimmat gaplashib qo'ydim, uzr, kechiringlar. Hop, Jelis. Faqat bitta motorni ko'rsatib yuborish kerak. Endi uyda yotibdi. Agar kimgadir kerak bo'lsa, nechi pul? 40 ming. Yo'q. Ko'rsatib olish kerak deyapsiz-ku. 50 ming. Ha, bo'pti, baraka. Gaz, Gefest. O'xti. Ishlagan gaz. 1,5 million beringlar. 150 ming. 200 ming hatto gaz olasiz. Bunicha 10 yillab ishlatsa bo'ladi odamlar. Ha, bo'pti, 150 ming. 160 ming. 150 ming. 10 mingga siz talashasizmi hozir? Bo'pti, 150 ming. Uchta раковина bor. Hamma narsasi tuppa tuzuk turibdi. Даже смеситель lariga O'sha mana shunaqasi bilan bo'ladi. Смеситель bilan turibdi. Yo'q, o'zi bunaqasi bilan bo'lmaydi. 50 mingdan, Qo'shing, 100 mingdan qiling хотя бы. 70 mingdan. Baraka. Baraka, 70 mingdan komplekt. Кулер qo'yib qo'yadigan. 50 ming. Baraka bu. Patnislar borda. Mabodo kimgadir kerak bo'lsa, nechi puldan? Qo'l qurug'i 1000 so'm donasi. 1000 so'mdan bo'ldi. Jigar bo'ldi. Qolmadi boshqa narsa. Keta qol endi. Qalay bo'lar ekan? Zo'r bo'lar ekan. Mittimi bizga sovg'a qilgan mana 3 ta narsani bir sutkadan keyin Sharabaraga obuna bo'lganlar o'rtasida o'ynab olamiz. Obuna bo'lmagan bo'lsalar, obuna bo'lib qo'yinglar. Qolgan hamma narsani umumiy narxi 1 million 900 mingga yaqin bo'ldi. Endi nima qilamiz? Sizlar kommentariyada keyingi mana shunaqangi rekordsmen kim bo'lishini, aktyor, bloger yoki biznesmen bo'lishini yozib ketinglar. Hazamat bo'lsa, mana shular tarqatyap turgan bo'laman.